assalomu alaykum iqtibos podkast oltinchi soni bugun ham sizlar bilan oltita iqtibos ko'rib chiqamiz o'zimni bilganlarim tajribalarim va ba boshqa iqtiboslar bilan birga tahlil qilib chiqamiz demak birinchi iqtibosimiz xushomadgo'y odam o'rgatilgan hayvonlar ichidaeng xavflisi diagen ikki ming yil bo'ldi bu iqtibos aytilganiga lekin hali ham eskirmagan xushomadgo'y odam deganda bu butte... yerda ko'p kompliment qiladigan ortiqcha kompliment qiladigan kompliment uh, qilganda oshirib yuboradigan yo'q narsani ham maqtarib maqtarbyuboradigan bor narsani ko'paytirib yuboradigan odam haqida gapirilyapti va u o'rgatilgan hayvonlar ichida e xavflisi deyilyapti bitta bitta sharh qilaylik nimaga hayvonga o'xshatyapti iaga hayvonga o'xshatishga sabab bu insonni u nafsiga ergashyapti deb aytyapti Um, ya'ni o'zini uh, inson aqliga ergashsa yoki ishongan ishonchiga ergashsa verasiga hayvonlar faqat nafsiga ergashadi nima uchun bu inson nafsiga ergashyapti buni sal o'tib hozir gaplashamiz va ikkinchi qismida eng xavflisi deyapti xavfliligini sababi xushomadgo'y inson agar sizni atrofingizda shunaqa insonlar bor bo'lsa va u siz bilan ko'p gaplashadigan bo'lsa bu inson sizni ilmsiz qiladi rostdan qanaqa qilib deyishingiz mumkin chunki ilm nima edi ilm bu reaльностьni boricha ko'rish ya'ni voqelikni bor bo'lsa qandoqligicha ko'rish ayniqsa o'zingizni boricha ko'rishingiz o'zingizni kamchiliklaringizni boricha ko'rishingiz kuchli tomonlaringizni bilishingiz qayerda gunohingiz bor qayerda xatolaringiz bor qayerda zo'r tomonlaringiz bor hammasini to'g'ri ko'rishingiz ilm hisoblanadi bu ham chunki voqelik shu siz o'zingiz shusiz sizga kompliment qilinayotgan odam bo'lsa u agar ko'p, kop kompliment qilsa bo'rtirishni boshlasa sizni maqtasa misol siz u narsadan ilmingiz kamayishni boshlaydi o'ziz yaxshiroq deb o'ylashni boshlaysiz bir odamni tasavvur qilaylik bir odam ilmi bor o'zini qanaqaligini juda ham yaxshi biladi ya'ni unaqa chiroyli emas yuzi chiroyli emasligini biladi lekin unga kompliment qilib boy bitta odam undan kutyapti mana shunaqa xushomandga uchrab qoldida undan nimadir olmoqchi a qayta qayta gapirib yotibdi rasmiz zo'r chiqibdi voy nana buncha chiroylisiz yuzlaringizni qarang ko'zlaringizni qarang deb natijada uni eshitayotgan odam xursand bo'ladi ha majnaka, man shunaqa ekanman deydi man boshqacha ekanman deyishi mumkin yoki chiroyli deyish shart emas aqlli deb maqtash mumkin va u aslidan o'zini yaxshiroq his qilishni boshlaydi bu ana ilmsizlikka olib boradi man e, to'rt yuzga yaqin xodim boshqargan paytimda eng yaxshi filtr xodimni ishdan işte tezda bo'shatish kerakligini e, signali man uchun maqtov bo'lardi qancha e, ko'p maqtasa shuncha tez bo'shatishga harakat qilardim u odamni yaqinda ham bo'ldi bitta odam ikkilanyotgandim yuqoriroq pozitsiyaga olingan edi ishga boshqaruv jamoasiga e, olingan edi va qarab turdim ikkilandim rosa rosaham olsammikan olmasammikan deb va natijada bitta gapi mani qarorimni ikkilantirmadi ya'ni yosh bo'lsangiz ham shuncha ishlar qilyapsiz lekin rosa zo'r bu yoshingizda ko'pchilik qilolmaydi ya'ni bu ishlarni qilyapsiz мalades deb qayta qayta aytdi keyin o'shanda aytdim ha dedim mana signal bu odamni ishga olmaslik nega e'tirof mas bu xushomad qayta qayta eytilgani uchun va bunga hojat ham yo'q gapirishga va iloji boricha boshqa larni kamchiligini aytish kerak emas maqtash kerak emas endi bir inson boshqa odamni kompliment qilsa ayniqsa o'zidan yuqori bo'lgan odam o'zidan boyroq mashhurroq o'zini xo'jayinini kompliment qilsa maqtasa nima maqsadda qiladi buni o'ylab ko'raylik nima uchun maqtaydi nimadir kutadi nimadir kutadi bu nimani belgisi nimadir kutishi shu odamni maqtab nimadir olish belgisi ikkita sababni bildiradi ikkita narsani bildiradi birinchisi u tavakkuli yo'q allohdan kutmayapti ikkinchisi uni skillari yo'q ko'nikmalari yo'q qancha uni ko'nikmasi bo'lsa qancha u o'zini qo'lidan ish kelsa mutaxassis bo'lsa u shuncha biladiki mutaxassisligini orqasidan u ko'tariladi mutaxassis bo'lgani uchun uni unga e'tibor berishadi shuni orqasidan u ko'p pul topishi ko'payadi mutaxassis bo'lmagan odamlar mani tajribamda eng ko'p maqtaydigan odamlar bo'ladi chunki ular e'tibordan qolib ketmaslik o'sha deylik o'zini boshqaruvchisiga yoqish xo'jayinga yoqish uchun shu gaplarni gapirishadi asli lyboy biznes egasiga ayting xo'jayinga yoqishni eng oson usuli ishini zo'r qilish ishingizni zo'r qilmasangiz mana shunaqa maqtab yurishga to'g'ri keladi 'shuning uchun ham o'ta xavfli o'ta xavfli man o'zi o'zini bo'sini menejerini xo'jayinini biznes egasini agar u inson qabul qila oladigan bo'lsa to'xtamay kamchiligini aytadigan xushomad emas balkim kerakli joyda o'rnili tanqid qiladigan odamlar muhimroq kompaniyani ko'proq o'stiradi deb bilaman umar aytgan aytganilar sure, adashmasam o'sha maqtagana odamni oldiga ko'ziga tuproq seping tuproq choching endi savol nega o'ylab ko'raylik chunki u ham sizga tuproq chochyaptida ko'zinizga shundoq realность bekitmoqchi yo' q san qiliysan san zo'rsan san qaroring to'g'ri qilaver bosaver deyapti nimadir kutyaptida sizdan o'shaning uchun ham bu hayvonlardan uzoqroq yurish kerak umuman gap emas bu dgn gapi ho'p demak keyingi iqtibos ozgina ruboiy formatda ekan boshi bilan sho'ng'ib kirmasa har dam suv ostidan durni toparmi odam abdurahmon jomiy e, dur haqida emas bu boshi bilan sho'ng'ish suvga sho'ng'ish haqida emas bu fokus haqida jomini iqtibosi e, yodlab olsanglar ham bo'lar ekan buni she'r qilib agar sizni kimdir chalg'itmoqchi bo'lsa boshi bilan sho'ng'ib kirmasa har dom suv ostidan duri toparmi odam deb aytaverasiz agar kimdir sizni chalg'itmoqchi bo'lsa ya'ni suv ostidan жемчуг ya'ni dur olmoqchimisan marvarid topib olmoqchimisan suzib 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 chunki bilamiz o'sha e, marvarid ichida yashaydi o'yster deydi ingliz tilida o'sha hayvonni ichida turadi va u suvni tagida turadi ya'ni oxirigacha sho'ng'ish kerak yarmigacha borsangiz uni tutolmaysiz u balun emas balkim u bitta qimillamay turadigan hayvon bo'lgani uchun o'sterlar suvni oxirida eng tubida turadi uni tushib ochib keyin olib chiqishingiz kerak bo'ladi ya'ni suvga oxirigacha sho'ng'imasang dur olib chiqolmaysan deyaptilar xuddi shunaqa joiy aytganlaridek hamma ishimizda shunaqa dipor qilmasangiz chuqur ish qilmasangiz bir soat ikki soat to'rt soat o'sha narsaga mehringizni bermasangiz bo'linmasdan katta katta vaqt bo'laklarini ajratmasangiz biror sohada mutaxassis bo'la olmaysiz ya'ni bir vaqtni o'zida to'rtta narsa o'nta narsa o'rganib o'rganayotganlarga bu yoki bir vaqtni o'zda man uchta ish ham qilaveraman man telegram bilan yozishib turaman ma bu yoqda anqani instagram lentam ham turib turadi mabodo ogan nimadir qiziq narsa chiqib qolsa и mana bu yoqda man kursim ham turadi mana bu yorda ishimni ham qilrman yo unaqa bo'lmaydi balkim sho'ng'ish kerak bo'ladi sho'ng'ish natijasidagina siz natijalarga erishasiz bu biologiya biologik tomondan miyamizni ishlashi ham xuddi shunaqa ya'ni bizani miyamiz yigirma daqiqalik fokusdan keyingina alfa ritmga kiradi alfa ritm alfa pik ritmi bu miyani to'rt barobar tezroq ishlashini ta'minlaydigan rejim ya'ni Uh, ish usuli hisoblanadi bunga ko'pchilik kirolmaydi kecha bir odam bilan gaplashib qo'ydim gaplashib ko'rdim qoldim kecha bir odam bilan gaplashib qoldim yaxshi pul topadi uh, o'zini biznesi bor lekin yigirma besh yoshga yigirma olti yoshga kirganiga qaragan qaramasdan biror marta ham miyasini alfa ritmna ishlatmagan ekan ya'ni biror marta ham yarim soat o'tirib bir narsani shunaqa qattiq ishlamagan ekan besh minut o'n minutdir kimgadir topshirgandir Uh, balkim uh, kelayotgan joyda bo'linib qolar bo'lib qolgandir yoki telefoni постоянно yonida ekan jiringlab turar ekan sms kelib turar ekan uh, va asosiy muammoa nima deadi mana mana shu muammo dedim de, de. ya'ni uh, uzoq vaqt bir narsada fokus qila qilolmasligimiz xuddi shunaqa demak durlmoqchimsiz fokus qiling fokus qilib yurgan yoshlarni orasida man hali biror bir narsada qiynalganlarni ko'rmadim ya'ni o'rgana olmayapman nima qilishimni bilmayapmanqayerga borishimni qaysi istga ki kirishimni bilmayapman degan bolalarni ko'rmadim hammasiligi aniq bilishadi o'zligini yo'lini qayerqa qarab ketishyapti nima o'rganishligi kerak keyingi qadamlari nima kimni kitobini o'qishlari kerak hammaligi bilishadi chunki sho'ng'ish natijasidagina yaxshi g'oyalar keladi keyingi iqtibosimiz faqatgina o'zi uchun yashamagan odamgina yashaydi mendandir biz inson sifatida ykanmiz man endi buni iqtibosni tushunganim o'zi uchun yashashlik yashamaslik demak rostdan o'ziz uchun yashash nima degani o'zingizni xohishlaringiz bilan yashang nima xohlayapsiz o'shani qiling nima yegiz kelyapti o'shani nima ichingiz kelyapti o'shani yashing nima ish qilgiz kelyapti nima kasb bilan shug'ullangisi kelyapti o'shani qiling nima kino ko'rgiz kelyapti o'shani ko'ring ya'ni faqat xohishlaringizni ortidan yuring ota onangizga yaxshi muomala qiling ota onangizga qarang uni xohlasangiz agar o'zingizga xohlasangiz birorar inson bilan do'st bo'ling sizga agar kerak bo'lsa ana bunaqa yashash ham bor balkim aksar insonlar shunaqa yashashi ham mumkin ko'pchilik yashashi mumkin shunaqa endi va bu inson bor va yo'qligi o'zidan boshqa hech kimga bilinmaydi biror insonga foydasi mabodo tegib qolsa ham foyda keltirish unga foydali bo'lgani uchun keltiradi endi meni aytyotgan o'zi uchun yashamagan odamgina yashaydi degani yashashdan yashab bo'lganingizdan keyin biror iz qolishi xuddi mevali daraxtga o'xshab meva ekildi mevali daraxt ekildi va undan meva qoldi soya qoldi o'tin qoldi nimadir qoldi odamlar undan foydalandi va u daraxti borligini bildi bor bo'lganini bilishdi xuddi shunaqa hayotingizda ma'no bo'lmoqchi bo'lsa demak siz o'zingizdan boshqa kim uchundir ham yashashingiz kerak ota onangiz uchundir mahallangiz uchundir jamiyatingiz uchundir vataningiz uchundir kimdir sizdan foydalana olishi kerak kimnidir maqsadlari siznikidan balandroq bo'lishi kerak ya'ni siz chetga chetelga ketmoqchisiz o'ziz xohlayapsiz ko'rib kelmoqchisiz dunyoni amerikani ellita shtatida bo'lib kelmoqchisiz lekin yolg'iz farzandsiz ota onangiz qarib qolgan sizni xohishingiz ketish ota onangizni xohishi ularni yonida bo'lish agar shu yerda ularni xohishi yutsagina siz rostdan yashayapsiz chunki ular uchun biror narsa qildingiz o'ylab ko'rsang biz uchun ham doim nimadirlar qilib kelishganda shuning uchun biza shu yerdamiz hozirgi holatda ota onamiz qaysidir joyda farzandli bo'lishni tanlashgan o'zi uchun hama hayotimni yashab olay maza qilib olay emas o'shaning uchun biz tug'ildik qaysidir etapda bizga vaqt ajratishi ya'ni bizga vaqt ajratishni eb ko'rishgan yo'q o'rtog'imni oldiga boraman choyxonam bor gapim bor deyishmagan balki biz bilan vaqt ajratishgan yo man o'zimga uzu olishim kerak o'zimga yangi moshinamga balon olishim kerak emas balkim shu bolamni bog'chasiga to'lashim kerak shu bolamni deylik kiyimini olib berishim kerak deyishgan xuddi shunaqa ustozlarimiz o'zimni bolam bilan shug'ullaniy o'zim uchun qilay demasdan balkim bizga o'rgatishgan ya'ni jamiyat shu holatga keldi ki fidoyiy odamlar o'zi o'n foiz odam fidoyiy odam bo'lsa agar biror joyda oo qolgan to'qson foiz odamni qoplab beradi o'shaning uchun ham boshqalar uchun boshqalarni zadachalarini deymiz ya'ni vazifalarini xohishlarini yuqori qo'ya olgan odamlar borligi uchun biz hozirgi holatdamiz o'zi bir narsani bilish bii sevgini eng zo'r tarifi ya'ni matematik ta'rifi siz biror odamni sevasizmi yo'qmi bilish yaxshi ko'rasizmi yo'qmi bilish uni xohishlari sizni xohishlaringiz bilan kesishganda uniki yutadimi sizniki yutadimi mana shundan bilsangiz bo'ladi xuddi shunaqa ya'ni bir odamni yaxshi ko'rasizmi yo'qmi kichkina de narsada ham sinasa bo'ladi u odam aytyapti osh yelik deyapti siz aytyapsiz somsi yeylik deyapsiz ham xohlayapsiz somsi yeyishni u odam aytgani uchun ha bo'ldi sani oshini ketdi bu kichkina de narsada ham bilinadi katta narsada ham bilinadi boya aytganimizdek ota onangiz yolg'iz siz amerikaga vizangiz chiqdi tayyor ketishga hamma narsangiz bor lekin ota onangiz aytyapti man yolg'iz farzandimiz sog'inib qolamiz qiynalib qolamiz deyishyapti ularni xohishlari bu yo'qmi xuddi shunaqa sizni xohishlaringiz bilan ularni xohishlari kesishganda ba'zi joyda barobar kelib qolishi mumkin tanlashganda ya'ni sizni xohishlaringizni orasida bor ota onaga xizmat qilish yoki vatanga xizmat qilish lekin kichkinaroq xohish o'sha kichkinaroq xohishingiz bo'lsa ham boshqalarni hisobiga yutib ketsa mana bu muhabbatni belgisi yaxshi ko'rasiz degani yonida bo'lasiz yaxshi ko'raman deb aytishingiz emas yo'q qachon siz bir insonni mana bilamiz insonlar farzandini aniq yaxshi ko'radi nimaga qayerdan bilamiz buni o'ziga bir narsa yangi olmaydi o'zini tufligi eskirib ketsa ham bolasiga yangi tufli qilib beradi bundan bilsangiz bo'ladi yaxshi ko'radi deb lekin ota onasiga shunaqa qilib beradimi o'zini telefoni eskirib ketyattide ota onasini yangilab beradimi o'zini do'stini kiyimi eskiryaptide o'ziga o'ziniki ham eskiryapti o'zinikini olmasdan unga oladii giyota yana aytgan ekan benaf yashashdan bevaqt o'lim afzal deb ya'ni boshqalarga foyda keltirmasdan o'lgan odam faqatgina tabiatdan kilokaloriya olib ifloslantirib karbonizd qoldirib o'lib ketayotgan bo'ladi o'shaning uchun bizdan foydalanishlariga qo'yib beraylik yaxshi ma'noda yaxi oa zo'r kompaniyalar odam haqida odam atrofida aylanadi odamdan boshqa hech narsa atrofida aylanmaydi bitta joyga ishga kirmoqchisiz kompaniyaga bordingiz kompaniya yaxshimi yo'qmi bilish uchun ofislarni ignor qiling qaramang ofislarga lokatsiyasiga binosiga qaramang yo'q odamlarga qarang odamlar bir biriga qanaqa muomala qilyapti ishlayotgan odamlar klientlarga qanaqa muomala qilyapti shikoyat qilib kelayotgan odamlarga qanaqa muomila qilishyapti sizga qanaqa mumala qilishyapti intervyuga borganingizda odamlar kompaniya bu odamlar yig'indisi bu bino emas bu boshqa emas ya'ni va eng qizig'i odamlar o'zlarini boshliqlariga qanaqa muomala qilishyapti o'zidan yuqoridagilarga menejerlarga bir xil kompaniyalar bor man kulgim qisiydida xo'jayin so'zini kichkina harf h bilan yozsangiz yo'q katta bilan yozaylik xo'jayinku h harfini katta bilan yozaylik deydi kulgim qiydi bo'ldi u kompaniyaga ishga kirish kerak emas byurokratiya yoki katta kelibdilar deydi xo'jayin yeah. twitterda ham yaqinda yozandim bizr hammamiz xizmatkormizda ya'ni qancha katta xo'jayin bo'lsa shuncha ko'p odamga xizmat qilamiz xizmatimiz nima liderlikda lider bo'lib xizmat qilamiz ularni o'stirib задача vazifa berib mas'uliyat berib o'stiramiz mana shu bizni xizmatimiz ya'ni boshliq ham xizmat qiladi lekin xizmat turi har xil ya'ni boshqacha u tozalab sipirib yoki sotib xizmat qilmaydi balkim o'stirib xizmat qiladi lekin u ham shu odamlarga xizmat qilyapti mana shu mindseti bor ya'ni mana shu fikrlashi bor kompaniyalar zo'r kompaniyalar hisoblanadi bunaqa kompaniyalar bor yo'q demayman bor man, man ko'zim bilan ko'rganman unaqa kompaniyalar insonni muomalasi insonga bo'lgan muomala zo'r qanaqa klient kelishidan qat'iy nazar yaxshi kutib olishadi intervyuga borsangiz yaxshi kutib olishadi sizni uh, uh, ya'ni nimasiz kimsiz qancha pul topishingiz hammasi ikkinchi darajali narsa intervyuga borganda bu narsani bilasiz yoki ishlayotganda ham ishlayotgan kompaniyangizga yaxshilab qarang insonlar insonlarga qanaqa muomala qilyapti orqasidan qanaqa gapiryapti xonada yoga odam gapirilganda qanaqa reaksiya bo'lyapti va bir joyda o'qib qolgan edim siyosatchini blogida o'qiganman siyosatda o'sha odam aytyapti kompaniyani muvaffaqiyati to'qson foiz bu uni madaniyati ya'ni odamlar bir biriga qanaqa muomala qilishida va bir biriga qanday darajada ishonishiga bog'liq bu hammasi tepadan ya'ni kompaniyani boshlig'idan yoki rahbaridan yoki o'sha founder deymiz asoschisidan keladi 'shuning uchun erinmang ishga joylashayotgan bo'lsangiz ishlayotgan bo'lsangiz qaysi shaxs kim rahbar kim eng asosiy odam bu yerda qarorlarni eng muhim qarorlarni kim chiqaradi chunki sizni menejeringiz sizga qanaqa muomala qilishi uni menejeri u bilan qanaqa gaplashayotganiga bog'liq bitta qiziq voqeani kuzatib qoldim bu narsani kichkina masshtabda kuzatib qoldim man ikkita o'g'lim bor <laughs> ikkitasini orasi bir yosh orasi va kattasini qanaqa erkalab quchoqlasam borib turib u o'zini kichkina ukasini shunaqa quchoqlayapti juda qiziq holat ekan keyin man aytdim ha dedim hozir man urushsam dedim keyin borib mani kichkina bolam bilan xuddi shunaqa urushadi и anaqada ham shunday endi menejmentda ham xuddi shuday borib agar siz kimnidir urushadigan bo'lsangiz u ham borib turib o'zini qo'idagi xuddi shunaqa urushadi siz unga qanaqa muomala u o'zini qo'lidagi shunaqa muomila qiladi ya'ni o'shani uchun tepadan keladi siz o'zigizdan o'zigiz gap eshitib qolishingiz mumkind bu kimdan kalta kaltakyib qolishingiz mumkin menejerigizdan u sizni aybingiz bo'lmaydi u o'zini katta menejeridan gap eshitgan bo'ladi o'shaning uchun ham katta asoschi kimligini bilish kerak shu mushuni aybi nima ya'ni mushuni alamini kimdan oladi degan hikoya bor ya'ni bir odam xo'jayin kelib turib o'zini menejerini so'kadi urushadi yaxshilab chunki uni xotini bilan urushgan bo'ladida uyda u xotini bilan urushadi menejerdan anamini oladi menejer kelib turib xodimini yaxshilab urushib so'kib отчет qani deydi keyin u yonida turgan kuchugini yaxshilab tepadi keyin u borib turib ko'chadagi mushukni quvladi keyin mushuk ko'chaga chiqib alamini kimdan olishni bilmay o'tirgan bo'ladi sigaret chekib degan rivoyat ham bor hop o'shaning uchun qarash kerak kim hozir man kulganimga e'tibor bermaysizlar bu yerda ibrohim bilan hazillashib bitta narsa esga tushib qoldi ho'p o'shaning uchun e, kompaniyada faqat odamlar haqida kompaniya deganda odamlari kim kim qanaqa odamlar ishlaydi kimlar bor u yerda kimlarni qo'lida ishlayman kimlar mani hamkasblarim кстати biza maktabda o'zim bizani maktabda hammamiz bir birimizni hamkasb deb chaqiramiz xodim degan narsani oh, anaqa qildik atmen qilib yubordik bizada hamma hamkasb ho'p ha, nega hamkasb chunki e, hammamiz bitta yo'lga qarab ketyapmiz bitta ish qilyapmiz mani e, sizga задача qo'yishim vazifa qo'yishim mani rahbar boshluq yoki nimadir deb qo'yin degan uh, titulga sabab bo'lmaydi balki mani kasbim shu ya'ni uh, mani job descriptionim zadacha qo'yish vazifa qo'yish g'oya berish o'stirish uh, bolalarni deadlanlani ushlab turish va ularni kerak bo'lsa urushish lekin urushishdan maqsad boyagi o'sha kim bilandir urushib qolib alamimni olish emas balki uriushishdan maqsad bu ularni o'stirish uchun ya'ni uh, responsible bo'lishligi uchun hop keyingi iqtibos bir odam o'zini so'zlarini boshqara olmasligi bu uni o'zini boshqara olmasligini bildiradi va bu odam hurmatga loyiq emas robert grin odamlar bo'ladi duch kelgan joyda duch kelgan gapni gapirib ketaveradi unga aytilgan sirlar bo'ladi omonat gaplar bo'ladi bələ gapirib ketaverishadi kattalarni oldida gapirish kerak bo'lmagan gaplarni gapirishadi Ustozlarning oldida gapirish kerak bo'lmagan gaplarni ham gapirishadi so'kishadi so'kib yuborishadi kerak bo'lmagan joyda yoki ayollar bor joyda o'zi umuman so'kib yuborshadi so'kib yubordmiu demak o'zini kontrol qilmayapti yolg'on gapirib yuboradi yolg'ondan to'solmaydi o'zini g'iybat qilib qo'yadi qisqasi gapirayotgan gapini boshqara olmaydi gapirayotgan gapini boshqara olmayapti degani bu tanasidagi bitta muskulni boshqara olmayapti degani ya'ni tilini tillanam ham oldin miyasiga kelgan negative thoughts bo'lishi mumkin qanaqadir fikrlar bo'lishi mumkin o'shalarni boshqara olmayapti to'xtati stop qo'ya e olmayapti degani endi gapirilgan gapni boshqara olmayotganini biz ko'ramiz bir odam so'kib yuborsa bir odam yolg'on gapirib yuborsa g'iybat qilib qo'ysa ortiqcha gapirib gapiribyuborsa lekin buni qarang bizga ko'rinmaydigan jihatlari ham bor demak bu odamni ertaga hayoliga nimadir sha mundoq o'g'irlab olish kelib qolsa uni ham boshqaraolmaydi u u ko'zini ham boshqarolmaydi duch kelgan joyga qaraydi sirlarga qarab qo'yadi sizni chatlaringizga qarab qo'yadi galeriyangizga qarab qarab qo'yishi mumkin xuddi shunaqa qo'lini ham boshqarolmay qolishi mumkin sal jahli chiqqanda yuborishi mumkin ko'ramizu yosh bolalar pichoqlashib bir birini hayotini buzib uboryapti yoki asabiylashganda o'zini xotirjamligini kontrol qila olmaydi chekishni boshlashi mumkin ichishni boshlashi mumkin ya'ni gaplarini boshqara olmaslik so'zlarini boshqara olmaslik bu kattaroq narsani simptomi o'zini boshqara boshqaraolmaslikni simptomi gaplarini so'zlarini boshqara olmayaptimi vaziyat bo'lsa xuddi shunaqa boshqara olmaydigan yomon holatlar bo'lishi mumkin uni gog ko'rmaysiz ko'pincha u yolg'izlikda bo'ladi balkim o'shaning uchun ham o'zingizni xulosalaringizni shunga qarab qo'yvering agar bir inson o'zini boshqara olmayotgan gaplarini boshqara olmayotganini ko'rsangiz bu qanaqa bo'ladi gaplarini boshqaraolmaslik hozir aytganimizdek so'kib yuborish mumkin bo'lmagan joyda gapirish kerak bo'lmagan joyda gapirishn ko'ramiz masjidlarda janozalarda gapirish kerak emas o'sha yerda jim bo'lish kerak lekin gapiradi yoki g'iybat qilib yuboradi agar xatoligini bilib qolayotgan bo'lsa xuddi shunaqa endi bu narsani bir narsani hisobga olishimiz kerak boshqalarga hukm chiqarish uchun a demak mana ma bunaqa ekan man an bunaqa ekan deish uchun emas bu iqtiboslar bu iqtiboslar man o'zim uchun asli man o'zimni buni analiz qilyotg o'zim uchun o'zimda shunaqa joyi bormi man o'zimni boshqar olmaydigan bo'ladi vaziyatlar manda ham bo'lgan qaysidir holatda boshqara olmay qolgan insonmiz lekin shuni kamaytirish maqsad ya'ni siz o'zingizni analiz qiling bormikan sizda ham shunaqa vaziyatlarki boshqara olmay boshqarolmay manda bo'lgan bo'ladi maqsadim shularni kamaytirish e, ho'p keyingi iqtibosimiz aleks harmoziydan san hasad qilishing mumkin yoki qiziqishing mumkin ikkinchisi sani o'stiradi bu yerda yana bitta boshqa iqtibos bor james klerka adashmasam hasadni qiziqish bilan almashtir yoki savol bilan almashtir hasad o'zi nima qizig'i bizda hasad degan so'z bor o'zbek tilida va havas degan so'z bor farqi orasida kichkinagina uh, farq bor havas sizda ham bo'lishini xohlaysiz hasad unda bo'lmasligini xohlaysiz yoki nega manda yo'q deb ozgia pretenziya bo'ladi odamda misol bitta odamni moshinasi bor malibu deylik e, solishtirishga tasavvur qilishga oson bo'ladi sizdagi bola malibui bor manda ham bo'lsa olib yurardim misol uchun ota onamni deb o'ylasangiz yoki там xizmat qilardim desangiz bu havas qildingiz nega unda borrdi unda bo'lmay qolsin manda bo'lsin bu bitta turdagi hasad ikkinchi turdagi hasad man ham u bilan tengmanku nega manda yo'q претензия bilan bu ikkinchi turdagi hasad qiziq holat ingliz tilida shu so'z bitta anvi ya'ni buni analogi yani, hasad va havas ikkalovi ham ha havas ham hasad bo'lib ketadi siz boshqa odamdagi narsa sizda bo'lishini xohlash balki ularda unaqa on, havas o'zi formati yo'qdir bilmayman man u so'zni bilmayman ho'p endi nima demoqchi bu yerda biror insonda bir narsa bor sizdan kattadir kichkinadir tengdoshingizdir mashhurroqdir sizdan puli ko'proqdir ishi yaxshiroqdir подписчик ko'proqdir yomon strategiya o'zizga zararli bo'lgan strategiya nemanda yoq nemanda yo'q u arzimaydi unga omadiy kelib qolganda o'zi tanish bo'lish deb turib yomonlash orqali deymiz ya'ni undagi yomon hislatlarni chiqarish orqali o'zimizni yaxshiroq pozitsiyaga qo'yish bitta usul foydalanladigan odamlar bor bu usuldan manda ham ba'zida kelib turadi bunaqa hayollar hop bu zarar bu xuddi ichingizdan oqyotgan kislotaga o'xshaydi talab aytgan hasad qilish protsessi kislota ichishga o'xshaydi ichingizni yemiradi yaxshi his qilayotgandek bo'lasiz вроде bi chanqog'iz qonyapti mana bu ho'l bo'lyapti chanqoq shu yerda hosil bo'ladiyu halqum qurigandan keyin вроде shz ho'l bo'lyapti lekin kislota bilamiz shildiq qavatlarni yemiradi lekin uzoq muddatda zarar xuddi shunaqa hasad ham hasadni eng yaxshi davosi davo buyerda usul sifatida harmozi o'zi aytyaptiki ha ya'ni qanaqa qilib shunda bo'ldi shu narsa kerak bo'lsa borib o'zidan so'rang qanaqa qilib shu şu yoshda shunaqa qilding o'rtoq mani qanaqadir tengdoshim kursdoshim o'rtog'im nimadirga erishsa birinchi o'rinda juda ham xursand bo'laman chunki man tanimagan inson emas man tanigan inson man bilgan inson erishdi keyinchidan borib so'rayman qanaqa qilib kimdir aytadi duo qildim deydi <imdur>, man ham qilaman kimdir aytadi qattiq mehnat qildim bo'ldi man ham qilaman kimdir mana bu joyida mana bu yerd mana bu narsani ishlatdim mana a shu yera yozib oldim kimdir aytdi mana bu kitobn o'qidim mana ham o'qishni boshladim ya'ni foyda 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 ya'ni faqat foyda qiziquvchanlikka almashtirish qanaqa qilib qildingiz o'ziga Ke, yozing kerak bo'lsa qanaqan mana shunaqa bo'lpti voy maлодец xursand bo'ldim qanaqa qildingiz shuni biz o'quv markaz yuzayotgan mm, paytimizda bitta katta konkurentimiz bor edi doim o'qituvchi talashardik ya'ni o'qituvchi talashar deganda zo'r o'qituvchi hu ketib qolardi bitta variant bor <laughs> edi hasad qilish yomonlash <laughs> hamma o'qituvchilarni olib ketib qolyaptida lekin biz o'shanda ikkinchi variantni tanlagandik balkim borib maslahat so'rash hozir ham maslahat so'rab turaman ya'ni qanaqa qilyapsiz qanaqa qilib u sizga kelyapti nega kelyapti nima qilsam bo'ladi mana bilishimiz kerak doim bizdan oldingi insonlar bizadan oldingi qaysidir joyda oldinroq pog'onada ketayotgan insonlar orqasidan tortishni xohlaydi man rostdan mana komandamizni hamkasblarimizni o'sishini xohlayman o'quvchilarimizni o'sishini xohlayman chunki ularga ko'proq vazifa bera olamiz kattaroq ishlar qila olamiz ular ham o'ziga o'xshab keyin oldindan orqasidan odamlar o'stiradi orqada ketayotgan odamlar orqaga tortishni xohlaydi bu ham yomonlikdan emas bu ham yomonlikdan emas bu orqada qolayotgani bilinmasligi uchun maktab paytingizni eslang maktab paytingizni eslasangiz ikkinchi bolalar kimdir tayyorlanib kelsa uy vazifani qilib kelsa u bola o'qigan bolani aytma e, indamay indama deb turishadi nimaga chunki uni o'qimagani bilinib qoladi bolalar o'qiydigan bolalar ko'p bo'lsa наоборот o'qimaydigan bolani oldinroqga tortadi hey san bizani uyaltirasan tayyorlanib kelsangchi deydi xuddi shunaqa hasadni qiziqish bilan almashtiraylik bu yaxshi iqtibos ekan qaysi iqtiboslar foyda berdi kommentlarda yozib qoldiring va sizga ta'sir qilgan o'zgartirgan iqtiboslar bo'lsa yozsangiz biz ham ularni ko'rib balki keyingi sonlarimizda muhokama qilarmiz rahmat